Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, ko'rayotganingiz Euro-UzB futbol kanali. Kunning eng qaynoq futbol yangiliklarini sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Videoga like tugmasini bosing, kanalimiz haqidagi fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Biz boshladik. Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja klubi ispaniyalik hujumchi Paco Alcacer bilan shartnoma imzoladi. Bu haqda Birlashgan Arab Amirliklari klubi matbuot xizmati xabar berdi. 28 yoshli futbolchi yangi jamoa safida 9-chi raqam ostida to'p tepadi. O'tgan mavsumda Paco La Liga doirasida jami 18 ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta gol hamda 3 ta samarali uzatma muallifiga aylangan. Ayni vaqtda Transfermarkt portali uni 9 million yevroga baholamoqda. Jizzaxning Sog'jona klubi OFK Kubogi doirasida Xo'jandni mag'lub etdi. Ulug'bek Baqoyev boshchiligidagi jamoa navbatdagi o'yinni 6-sentyabr kuni Gonkongning Eastern klubiga qarshi o'tkazadi. Mazkur bahs Jizzax shahrida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. O'zbekiston Osiyo Chempionlar Ligasi 2024-2025 mavsum uchun 3 plus 1 kvotani rasmiylashtirdi. Bu haqda Alisher Nikimbayev o'z sahifasi orqali xabar bermoqda. Asosiy yangilik O'zbekiston reytingda 2-chi o'rinni kafolatlab, 2024-2025 mavsum uchun Osiyo Chempionlar Ligasida 3 plus 1 kvotasiga ega chiqdi. Sog'jonov va Nasaf ushbu mavsumda boshqa ochko ola olmasa, Eronning Fulat klubi asosiy vaqtdagi barcha uchrashuvlarda g'alaba qozonib, Chempionlar Ligasi g'olibiga aylangan taqdirda ham O'zbekiston 45.057 ball, Eron esa 44.975 ballga ega bo'ladi, deyiladi taniqli mutaxassis xabarida. Eslatib o'tamiz, sal avval Sog'jona OFK Kubogi markaziy mintaqa finalda Xo'jand ustidan yirik g'alabani qo'lga kiritdi. O'zbekiston terma jamoasi va Al Nasr yarim himoyachisi Jaloliddin Masharipov faoliyatini Misr chempionatida davom ettirishi mumkin. Sport News saytiga ma'lum bo'lishicha, futbolchi xizmatiga Misrning Al Ahli klubi qiziqish bildirmoqda. Jamoa Masharipovni sotib olish bo'yicha riyodliklarga taklif bilan chiqqan, biroq Al Nasr uni ijaraga berish variantini ko'rib chiqmoqda. Ma'lumot uchun, Al Ahli klubi ichki chempionatda 42 marta chempionlikni qo'lga kiritgan. O'tgan mavsum klublar o'rtasidagi jahon chempionatida Al Hilol darvozasiga javobsiz 4 ta gol urgandi.